Joriy yil davlatimiz rahbari tashabbusi bilan shahar va tumanlardagi har bir mahallada xotin-qizlar faol lavozimi joriy etildi. Butun respublikamizda bo'lgani kabi viloyatimizda ham mahallalarga saralangan ushbu xotin-qizlar faollarining bilim hamda ko'nikmalarini oshirish maqsadida seminar-trening o'tkazildi. Seminarlarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 1 martdagi oila va xotin-qizlar bilan ishlash, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mazmun mohiyati, hokim o'rinbosarlarining jamoatchilik bilan aloqalarini tashkil etish jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash, u joyga muhtoj xotin-qizlarni turar-joy bilan ta'minlash kabi mavzular muhokama etilgan. Tinglovchilarga oliy o'quv yurti professor o'qituvchilari hamda sohada ish tajribasiga ega faol xotin-qizlar dars berishdi. Viloyat hokimligida ana shu seminar treninglarda mashg'ulotlarni olib borgan trenerlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Har bir viloyatdagi oliy o'quv yurtlaridan taklif etilgan trenerlar Davlat boshqaruv akademiyasida o'z malakalarini oshirib kelib, 4-chi bosqichda o'qishga jalb qilingan xotin-qizlar faollariga o'z tajribalari bilan trenerlik, moderatorlik qilishdi. Ushbu o'qishlardan asosiy maqsad bu oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasida faoliyat yuritadigan xodimlarning bilim va ko'nikmalarini, malakalarini oshirish maqsadida tashkil etilgan. Ta'kidlanganidek, xotin-qizlarning mamlakat ijtimoiy-siyosiy hayotidagi o'rni va ilmiy faoliyatga keng jalb qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, oilada va xotin-qizlarning muammolarini o'z vaqtida aniqlash, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan oila va xotin-qizlarga ijtimoiy-huquqiy psixologik yordam ko'rsatish, qishloqlardagi xotin-qizlarni kasb-hunarga, oilaviy va xususiy tadbirkorlikka keng jalb etish, oila ma'naviy axloqiy qadriyatlarni mustahkamlash masalalari bugun dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. O'tkazilgan o'quv seminarlarida ham ayni tinglovchilarga davlat xizmatchisining vazifalari, ayollar salomatligini asrash, oilaviy ajrimlarni oldini olish, fuqarolik sudlari va mahallalarning o'rni to'g'risida tegishli ma'lumotlar berilgan. Tadbir yakunida o'quv seminarlarida moderatorlik qilgan oliy o'quv yurtlari professor o'qituvchilari tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi.